Bir joy o'zi aniq. Mashinani ham yeydi, o'zini ham yeydi bu turibdi. O'lib ket, o'lib ket, o'liblar ketgan bitib yurmay, maylimi? Ha, sen ana o'lgin murdashav. Haramlab yebsan kommunistani, ilanka kirgizibsan-ku. Ha, piyoda qolding endi po'qima o'xshab. O'zi bermadi kerak. So'kin arsa aytdi, bermangiz o'zi mashinani. Man sudrab tortib manaqa chiqarim, nima to'rbada o'tiraveradi bu yerda endi. Chiqaraman, chiqaraman. Ey, ana Asilbekning kamazini nima bilan nimani chaqirib tortib chiqarish kerak buni? Og'ayningmi? Ey, odamlarning mana yog'ini ham o'pirib yuborgan bil. Olib keladi endi, xolos. O'zi bo'ldi, men qilaman. Ha, o'lgina, mozaratda o'lib ketgina. Bola qildi odamlar bu. Mana jip kamirib ko'tiga urib o'tiribdi. Odamlarning oyvanini ham jirtgan mani. Endi buni qilib berish kerak. Xolos.